Assalomu alaykum. Men Termiz ixtisoslashtirilgan san'at maktabining xalq cholg'u ijrochiligi bo'limi oliy toifali o'qituvchisi Normatova Aziza Bahridinovna. Men o'quvchilarimga chap qo'l pitsikatasini o'rgatganda quyidagi metoddan foydalanaman. Bu metodni men o'zbek xalq kuyi Qo'shtor asari misolida ko'rsataman. O'quvchilarimiz chap qo'l pitsikatasini chalganda qiynalmasliklari uchun, pitsikatamiz aniq, notalari toza eshitilishi uchun shu qo'limizni masalan mana bosamiz, tirnaymiz. Shu masofani ham uzoqroq chalib, sekin tempda o'rgatib, keyin tezlashamiz. Shunda chap qo'l pitsikatasi aniq va ravshan eshitiladi. Masalan,